Assalomu alaykum. Jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim yangiliklar tafsiloti bilan efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Maqchehra Latipova. Ellikqal'a tumanida ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularga yordam berish maqsadida mehr xayriya aksiyasi o'tkazilmoqda. Ellikqal'a tumanida temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilasida nogironligi bo'lgan xonadonlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga mehr muhabbat ko'rsatish va yurtimizda hukm surayotgan qahraton qish faslidan betalofat chiqa olishlarini ta'minlash maqsadida Ellikqal'a mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan mehr xayriya aksiyasi tashkil qilindi. Ushbu aksiyaga tuman hokimi Zaydaman Sedalimich Avezovning shaxsan o'zlari boshchilik qilmoqdalar. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar aniqlanib, ularning ehtiyojlari o'rganildi va ular uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari va gaz ballonlari hamda boshqa buyumlar xarid qilindi. Bularni o'z egalariga to'liq yetib borishi va unda har bir korxona tashkilot xodimlari faol ishtirok qilishi, hech bir muhtoj oila e'tibordan chetda qolmasligi lozimligini ta'kidladi. Tuman hokimi Seydamas Sedaniyevich Avezov, 1-chi sektor shtabida yig'ilgan hokim o'rinbosarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari va xalq deputatlari tuman kengashi deputatlari hamda tegishli boshqa tashkilot korxona mas'ullariga. Yig'ilganlar ishtirokida tumanning Qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi temir daftar, ayollar daftarida ro'yxatda turuvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj, oilasida nogironligi bo'lgan va qish faslida har tomonlama qiynalib qolayotgan xonadon larga tashrif buyurilib, ehtiyojlariga qarab gaz balonlar, gilam hamda oziq-ovqat mahsulotlari, 50 kg un hamda 5 litr kungaboqar yog'lari topshirildi. Shuningdek, oilasida maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tahsil oladigan farzandlari bor bo'lgan oila farzandlariga o'quv qurollari jamlanmalari ham berilib, ota-onalar va bolalarning quvonchiga sabab bo'lindi. Qish faslida xonadonni qizdirish uchun imkoni bo'lmayotgan oilalarga o'tin va ko'mir ajratiladigan bo'ldi. Odamlarga mehr oqibat ko'rsatish, bir og'iz shirin so'z bilan bo'lsa-da dalda bo'lish, ularni hushyorlikka chaqirish bugun har qachongidan ham muhim. Doimiy tarzda imkon qadar amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar oila va mahallalarda mehr oqibat muhitini mustahkamlash, barcha yoshdagi yurtdoshlarimizga g'amxo'rlik ko'rsatishga alohida e'tibor qaratilganligidan dalolatdir. Ellikqal'a tumanida mehr xayriya aksiyasi o'tkazilishi davom etmoqda. Har qanday davlatning bosh qonuni konstitutsiya hisoblanadi. Konstitutsiya so'zi lug'aviy jihatdan nizom qoidalar to'plami degan ma'noni anglatadi. Mamlakatimiz bosh qonunida jamiyat va davlat, davlat va hokimiyati va boshqaruv organlari tuzilishi hamda faoliyatining asosiy prinsiplari, ularning vakolatlari, fuqarolarning asosiy huquq va burchlari, jamiyat va shaxs o'rtasidagi munosabatlar belgilab berilgan. Amaldagi barcha qonunlar va barcha hujjatlar konstitutsiya negizida va unga muvofiq tarzda qabul qilinadi. Ta'kidlash kerakki, 1992 yil 8 dekabrda 12 chaqiriq O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining 11 sessiyasida qabul qilingan konstitutsiyamiz mamlakatimizda huquqiy demokratik davlat qurish va erkin fuqarolik jamiyatini barpo etishning huquqiy poydevori bo'lib xizmat qilmoqda. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida mamlakatimizning huquqiy demokratik jihatdan rivojlanishining asosiy prinsiplari belgilangan. Konstitutsiyamizning xalqaro tashkilotlar va ekspertlar tomonidan e'tirof etilganligi va davlatimizning dunyo hamjamiyatidagi nufuzini oshirmoqda va mustahkamlamoqda. Bir so'z bilan aytganda, bosh qomusimiz kuchli davlatdan kuchli fuqarolik jamiyatiga o'tishning mustahkam huquqiy poydevori bo'lib xizmat qilmoqda. Ellikqal'a tumanida mazkur sana munosabati bilan turli xil bayram tadbirlari tashkil etilmoqda. 8 dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun. Ushbu kun yurtimizning barcha go'shalarida keng nishonlandi. Xususan kuni kecha Ellikqal'a tumanidagi Bo'ston axborot kommunikatsiyasi texnikumida Inter akademiya maktabi tomonidan katta bayram tadbiri tashkil qilindi. Bayram tadbiri O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasi madhiyasi bilan boshlandi.
Bayram tadbirida so'zga chiqqan Inter Akademiya maktabi direktori Mahmudjon Shamuratov o'z so'zida konstitutsiyamiz avvalo o'zida milliy xususiyatlarimizni aks ettirishi, u jahon andozalariga mos kelishi va biz asosiy qonunimizning har bir bandi, jumlasi, ifodasi, so'zi haqida o'ylashimiz, uni tushunib olishimiz, unga amal qilishimiz zarur va shartligi haqida alohida aytib o'tdilar va vatanga munosib xizmat qilish lozimligini ta'kidlab, barcha yig'ilganlarni bu bayram bilan chin qalbdan muborakbod ettilar. Egniga harbiy libos kiyib, kelajakda el yurtni ko'z qorachig'idek asrab, vatanga munosib farzand bo'lishni maqsad qilib, maqsadi tomon shaxtam qadamlar tashlayotgan o'g'il-qizlar sahnaga ham harbiy chiqishda chiqib kelishdi. O'quvchilar tomonidan vatanni va armiyani madh etuvchi kuy qo'shiqlarga mahorat bilan raqslar namoyish qilindi. Shuningdek, huquq va erkinliklari aks ettirilgan sahna ko'rinishlari hamda oila va uning muqaddasligi haqidagi ibratli sahna ko'rinishlari ham me'yoriga yetkazilib ijro qilingani yoshlarning har tomonlama mehr-muruvvatli bo'lib voyaga yetib kelmoqdaliklardan dalolat beradi. Oilasiga mehr-muhabbat ko'rsata olgan insonning qalbida albatta vatanga ham mehr-muhabbat bo'ladi. Yana bir sahna ko'rinishida yoshlarning qonun qoidalarga amal qilib ish ko'rishi lozimligi aks etdi. Bu orqali konstitutsiyamizning normalarini hayotga tatbiq etilishi tinchlik va hamjihatlikda hayotimizga yangicha mazmun bag'ishlayotgan islohotlar samarasida odamlarimizning ongu tafakkurida har bir oila, har bir inson hayotida o'z ifodasini topmoqdaligiga alohida urg'u berildi. Haqiqatan ham har bir xalq, har bir millat fuqarolarining huquq va majburiyatlarini, imtiyozlarini ariyu burchlarini ta'minlovchi bosh omil bu konstitutsiyadir. Konstitutsiyamiz har birimizning komillikka cheksiz intilishimizni kafolatlaydi. U davlatimiz va xalqimiz uchun chinakam adolat mezonidir. Bayram tadbirida faol ishtirok qilib, o'z iste'dodini to'liq namoyon qila olgan bo'lajak harbiylarga maktab ma'muriyati tomonidan maqtov yorliqlar topshirildi. Maqtov yorliq olgan o'quvchilar xuddi unvon olgandek o'zlarini his qilib, vatanga sadoqat bilan xizmat qilishga va'da berishdi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Aliqala tumanidagi boshqa umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 30 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbirlari yuqori saviyada nishonlanmoqda. Kuni kecha ham tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli bugungi kunda 450 nafardan ortiq o'quvchilar ta'lim tarbiya olib kelayotgan 1-sinf umumiy o'rta ta'lim maktabida katta bayram tadbiri o'tkazildi. Tadbir avvalida davlatimiz madhiyasi yangradi. Tadbirni kirish so'zi bilan boshlab bergan maktab direktori Tojiboy O'rinbayev ishtirokchilarni 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi qabul qilingan kun bilan samimiy tabriklab, konstitutsiyamizda kelajak yosh avlodni yaxshi ta'lim tarbiya olishi va el-yurtga munosib farzand bo'lib voyaga yetishini ta'minlash uchun qonunlar belgilab berilganligi, bugun barcha o'qituvchi va pedagoglar ushbu qonunlar doirasida ish ko'rib, yoshlarimizning yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishida o'z hissasini qo'shishi lozimligini aytib o'tdi. 8 dekabr konstitutsiyamizning 30 yillik bayramini nishonlayotirmiz. Ana shu bizning konstitutsiyamiz bizning haq-huquqimizni belgilab beruvchi asosiy qonun hisoblanadi. Bunda bizni bepul o'qishimiz, erkinligimiz, hamma narsa mujassam bo'lgan. Yaqinda prezidentimizning qarori bilan konstitutsiyaga yangi o'zgarishlar kiritildi. Hozirgi davrga kelib
ana kuda falasa yangi yilda aprel ayının 31'e karab 581 maddeden ibaret konstitüs yangi maddeler cari kılındı. Ana şu maddelerden her bir saha boyunca, tarim sahası olsun, medisine sahası olsun, belki sahalar boyunca yangi maddeler, yangi kanunlar, kararlar getiriyor. Ana şu adam bize bir kat kursan boyun kaldı, bektemimiz camiası bile bugünkü beyremi, kanunumuzun beyremi 30 yıllıkını nişallaşa ve açışa yükselt meclisi soruyma. Açıldı hemen de, tabirliğime açıp şartlıyız. Maktabning iste'dodli yoshlari ishtirokida o'tkazilgan bayram tadbirida deyarli barcha sinf o'quvchilari tomonidan konstitutsiyamiz haqida ma'lumotlar va unda ko'rsatilgan modda hamda qonunlar haqida hamda vatan do'stlik haqidagi she'rlar ifodali tarzda o'qilgan bo'lsa, milliy va zamonaviy yo'nalishda kuylangan kuy-qo'shiqlarga ijro qilingan raqslar barchaga bayramona kayfiyat baxsh qildi. Ellikqal'a tümen halk talim bölümüye karşılı birinci umur talim mektebimiz 844 orunlu bulup hazırki devirde mektebimizde 456 nefer okuçu taksi almakta. Ana şu okuçlarımızdan yutuklarımız cüda hem yakışı bulup kelimakta. Bana bilgi okuçluğunda 22 nefer okuçumuz 11. sınıfı bitkizgen olsa şuradan 11 nefer okuyucunun Ali Talim'i kilişke müyesser buldular. Ve talim sifatı 96 bütün ondan 104 faizge köterdiler. Yakında bulup ötken olimpiyadada tümen baskıcı birinci orunda alıp vilayet baskıcı Fransız türü feneden okuyucumuz katlaşıp birinci orunu egelleb Ali mükafat yani maktab uyarlılığı ve pul mükafatı ile takdirlendi. Bu nafakat okutucu, okuyucumuz, mektebimizde abroyu bulup saplanadı. Bana bir gün 8. Dekabrı Konstitusiya Bayramı 30 yıllık inşallah keng mükafatı nişanlanıp mektebimizde kötengi hukukta nişanlanıp gelmekte. O'quvchilar yüksek natijalarni qayd etib kelayotgan maktabda albatta ta'lim-tarbiya tizimi ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Yoshlarning vatanga sadoqat va hurmat tuyg'ularini shakllantirish, qonun va qoidalarni to'liq o'rgatish, konstitutsiyada belgilab berilgan qonunlarga amal qilgan holda ta'lim-tarbiya olib, o'z huquqlaridan to'liqli foydalana olishlarida bunday bayramlarning ham o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kunga bag'ishlangan bayram tadbirlari Tumanning boshqa umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham yuqori saviyada davom etmoqda. Kuni kecha ham tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashi 10-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Konstitutsiya baxtimiz qomusi shior ostida tadbir o'tkazildi. Tadbir avvalida davlatimiz madhiyasi yangradi. Tadbirni maktabning ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari ochib berdi va yig'ilganlarni 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi qabul qilingan kun bilan samimiy tabriklab, konstitutsiyamizda kelajak avlodni yaxshi ta'lim-tarbiya olishi uchun va el yurtga munosib farzand bo'lib voyaga yetishini ta'minlash uchun qonunlar belgilab berilganligi, bugun barcha ustozlar ushbu qonunlar doirasida ish ko'rib, yoshlarimizning yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishda o'z hissasini qo'shmoqdaligini aytib o'tdi. Maktabning huquq fani o'qituvchisi Nilufar Razzak va tomonidan tashkil qilingan bayram tadbirida maktab o'quvchilarining deyarli barchasi jalb qila olindi va o'z faolligini ko'rsatishdi. O'quvchilar tomonidan konstitutsiyamiz haqida ma'lumotlar, davlat ramzlariga she'rlar va vatan, do'stlik, baxtli bo'lalik hamda harbiy bo'lish istagi haqidagi kuy-qo'shiqlarga ijro qilingan raqslar hamda milliy va zamonaviy yo'nalishda kuylangan qo'shiqlarga quvnoq tarzda raqs tushgani barchaga bayramona kayfiyat baxsh qildi. Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 10-son umumiy o'rta ta'lim maktabida dekabr tarix, huquq va tarbiya fan oyligi munosabati bilan Baxtimiz qomusimiz nomli tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Bu tadbirda maktabimiz jamoasi, maktabimiz faol o'quvchilari she'r va qo'shiqlari bilan faol qatnashdilar. Konstitutsiyamizning 30 yillik munosabati bilan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan samimiy muborakbod qilaman.
Dar haqiqat yoshlarning vatanga sadoqat va hurmat tuyg'ularini shakllantirish, qonun va qoidalarni to'liq o'rgatish, konstitutsiyada belgilab berilgan qonunlarga amal qilgan holda ta'lim tarbiya olib, o'z huquqlaridan to'laqonli foydalana olishlarida bunday bayramlarning o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Ushbu 10-chi sonli maktabda nafaqat bunday sanalarga bag'ishlangan bayram tadbirlari emas, balki ochiq darslar ham o'tkazilib, o'quvchilarga vatanni sevish, konstitutsiyada belgilab berilgan qonun qoidalarga amal qilish lozimligi bo'yicha keng tushuncha berib o'tilishi hamda konstitutsiyada ko'rsatilgan barcha qonun qoidalar to'liq tushuntirilib boriladi. O'zbekiston mustaqilligining dastlabki yillarida davlatchilikning huquqiy asoslarini yaratish bo'yicha juda katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Chunki istiqlolning dastlabki bir yili mobaynidayoq davlatimizning asosiy qonuni O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi ishlab chiqildi, keyin muhokama etildi va 1992-yilning 8-dekabrida qabul qilindi va ushbu kun yurtimizda har yili keng nishonlanib kelmoqda. Bu yil ham ushbu baxtimiz qomusi hisoblangan Konstitutsiya kuniga bag'ishlangan bayram tadbirlari ochiq darslar tashkil qilindi. Xususan kuni kecha Ellikqal'a tumani Sarabiy Ulfuqarolar yig'ini hududida joylashgan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 8-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham ushbu 8-chi va 28-chi sonli maktab o'quvchilari o'rtasida bellashuv o'tkazildi. Bir-biridan zukko va epchil bilimli bo'lgan ikkala maktab o'quvchilari ham bellashuvning birinchi shartida davlatimizning bosh qomusi hisoblangan konstitutsiyamizning qabul qilinishi, unda ko'rsatilgan qonun va qoidalar haqida ma'lumotlar berishdi. Ikkinchi shartda esa huquqiy savollarga javoblar berishdi. Yakuniy 3-chi shartda esa erkin mavzu berilib, sahna ko'rinishlari hamda raqslar namoyon qilindi. Guruh a'zolari shartlarni qay darajada to'liq bajarganliklarini tadbirga taklif qilingan tuman ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektorlari va malakali o'qituvchilari kuzatib baholab borishdi. Bellashuv yakunida guruhlarning ballari e'lon qilindi. Hakamlar hay'atining bergan adolatli baholari e'lon qilingandan so'ng ikkala jamoa ham g'olib bo'lgani aniqlandi. Ya'ni Do'stlik g'alaba qozondi. Malakali o'qituvchi pedagoglar o'quvchilarning shartlarini qay darajada a'lo bajarishgani va albatta ayrim xato va kamchiliklarga yo'l qo'yishganini ham aytib, keyingi bellashuvlarda ularga alohida e'tibor qaratib, takrorlamaslikka tavsiya qilishdi. Mana bugun Konstitutsiya bayramiga 25-chi maktab bilan 8-chi maktab jamoalari o'rtasida musobaqa bo'lib o'tdi. Musobaqaga o'quvchilar juda puxta tayyorgarlik ko'rgan, mehmonlarimiz qatnashdi, juda yaxshi bo'lib o'tdi. Tadbirga taklif qilingan ichki ishlar bo'limi xodimlari ham o'quvchilarning bilim va qobiliyatini a'lo darajada baholashdi. O'quvchilarning kelajakda o'z haq-huquqlarini biladigan yetuk shaxs bo'lib voyaga yetisharini tilashdi. Eng bir quvonchli kun bayram Konstitutsiya kuni bo'lib hisoblanib, 8-dekabr Konstitutsiya kuni bo'lganligi sababli mamlakatimizda o'tkazilayotgan bütün tadbirlar qatorida bizning Ellikqal'a tuman Sarabiy Ulfuqarolar yig'inida 8-chi maktabda ham chiroyli bir tadbirlar o'tkazdik. Bunda o'quvchilarimiz o'z iste'dodlarini, qonunga bo'lgan chanqoqliklarini sahna ko'rinishida chiroyli qilib ko'rsatib berdilar. Bütün O'zbekiston xalqini, jamoalarimizni, maktab o'qituvchilarini shu Konstitutsiya kuni bilan chin qalbdan tabriklayman. Bundan keyingi qonun ustuvorligida, xalqimizning tinchligini saqlashda va jinoyatchilikning oldini olishda o'z bilim darajamizni yuqori malakada ko'rsatib, xalqimizga xizmat qilamiz deb va'da beramiz va maktab jamiyati jamoasi bilan birgalikda bundan keyin o'qituvchilar oldiga qonunni tushuntirish, ularning qonundan harakat qilishini va davlatimizning kelgusida rivojlanish uchun yuqori martabali bilimli kadrlar yetkazishiga qat'iy yordam beramiz deb ishontiramiz. Shunday tadbirlardan biri Ellikqal'a tumanining 5-chi sonli maktabida ham o'tkazildi. Konstitutsiya baxtimiz qomusi shiori ostida o'tkazilgan bayram tadbiri o'quvchilar tomonidan ijro qilingan davlat madhiyasi bilan boshlandi. Senga zo'r qanot, istiqlol mash'ali, tinchlik posboni, xalq sevar ona, mangu bo'l omon. Tadbirda maktabning eng faol o'quvchilaridan tashkil topgan sinf o'quvchilari qatnashdi. O'quvchilar O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida ko'rsatilgan qonun va moddalar, vatanni va yoshlikni madh etuvchi she'r va kuy qo'shiqlar, huquq hamda erkinliklar aks ettirgan sahna ko'rinishlari me'yorga yetkazilib ijro qilingani, yoshlarning Konstitutsiyamizda ko'rsatib berilgan qonunlar doimiy tarzda o'rgatilib borilishidan dalolat beradi. Albatta, bu esa ularning kelajakda qonun qoidalariga amal qilib ish ko'rishlariga chorlaydi. Adolatdan so'zlagan bu bizning baxtonamiz, yayrab undan qanamiz, baxtimizga yo'l ochgan.
jahon qomusimiz bo'ldi jahon. Haqiqatan ham har bir xalq, har bir millat fuqarolarining huquq va majburiyatlarini, imtiyozlari va burchlarini ta'minlovchi bosh omil konstitutsiyadir. Konstitutsiyamiz har birimizning komillikka cheksiz intilishimizni kafolatlaydi. U davlatimiz va xalqimiz uchun chinakam adolat mezonidir. Bayram tadbiri davomida iste'dodli o'quvchilar tomonidan ijro qilingan kuy va qo'shiqlar barchaga bayramona kayfiyat ulashdi. Bir so'z bilan aytganda, tadbir yuqori saviyada tashkil qilinib, yoshlarning qalbida ona vatanga sadoqat va hurmat ruhi shakllandi hamda iste'dodlari namoyon bo'ldi. Bunday o'quvchilar kelajakda komil inson bo'lib yetishishiga ishonch bildirib qolamiz. Dasturimizdan o'rin olgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Yana dasturlarimiz orqali ko'rishguncha omon bo'ling.